solixon domla ishdan bo'shatildi ijtimoiy tarmoqlarda solixon domla nomi bilan tanilgan toshkent viloyati zangiota tumani fath jomi masjidida imom noibi vazifasida ishlab kelayotgan solixon mahkamovich ortiqxo'jayev ishdan bo'shatildi bu haqida o'zbekiston musulmonlar idorasi matbuot xizmati ma'lum qildi qayd etilishicha solixon domlaning internet tarmoqlardagi keskin chiqishlari fuqarolar ayniqsa xorazm viloyatida istiqomat qiluvchilarning e'tirozlariga sabab bo'lgan darhaqiqat ayrim shaxslar shu jumladan diniy soha vakillarining ijtimoiy tarmoq yoki maraka marosimlarida masalani chuqur o'rganmay voqelikni hisobga olmay urf odat qonun qoidalarga e'tibor qilmay go'yoki fatvo sifatida aytilayotgan gaplari halol haromga ajratilayotganlari yoki fosiq kofirga chiqarayotganlari o'zbekiston musulmonlari idorasini xavotirga solmoqda bunday o'ylanmagan chiqishlar jamiyatda muayyan savollarni ayniqsa ziyolilar qatlamida turli fikr mulohazalarni keltirib chiqarmoqda deyiladi xabarda ta'kidlanishicha ilmga ega bo'lmay yoki masalani chuqur tahlil etmay manbalarga tayanmay aytilgan har qanday gap hatto ahli ilm aytgan bo'lsa ham fatvo hisoblanmaydi hamda o'zbekiston musulmonlar idorasi tizimi vakillaridan islom dini ta'limotlarini jamiyatni birlashtirish yo'lida emas aksincha keskinlik keltirib chiqarishda sabab bo'ladigan shaklda bayon qilishlari aholi o'rtasida noxush bahs munozaralarga sabab bo'lishlarini oldini olish uchun o'zini mas'ul hisoblaydi qayd etish lozimki o'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi masjidlarda faoliyat yuritayotgan imom xatif va imom noiblarning odob axloq qoidalari hamda mehnat majburiyatlarida ommaviy axborot vositalari internet va ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlarda fuqarolar davlat jamoat va diniy tashkilotlarning sha'ni va qadr qimmatiga putur yetkazuvchi axborot tarqatmaslik salbiy mazmundagi keskin munozaralarga sabab bo'luvchi chiqishlar qilmaslik talablari qat'iy belgilab qo'yilgan deyiladi xabarda ma'lum qilinishicha o'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan ikki ming yigirma birinchi yil o'ttizinchi noyabr kuni chiqarilgan buyruqqa diniy soha xodimlari tomonidan jamoat oldida ommaviy axborot vositalari shu jumladan ijtimoiy işte tarmoqlarda muayyan shaxsning qadr qimmatini kamsitilishiga yoki uning obro'sizlantirishiga olib keladigan ma'lumot e'lon qilish o'zbekiston respublikasi mehnat kodeksida belgilangan tartibda mehnat shartnomasini bekor qilishga bo'lgan intizomiy chora ko'rilishia qayd etiladi ta'kidlash joizki solihxon domla ortiqxo'jayev aholi ayniqsa toshkent viloyati musulmonlari orasida hurmat ehtiromga ega bo'lgan e'tiborga olingan holda ikki ming yigirma birinchi yilda o'zbekiston musulmonlar idorasi tizimiga imom noibi vazifasi rasman ishga qabul qilingan edi mazkur imom noibi xalqimizning diniy ehtiyojlarini qondirishga taqvo ilm ma'rifat hazrat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sunnat bo'lgan islomiy diniy axloq bilan samarali xizmat qiladi deb umid qilingan edi taassufki o'tgan davr davomida diniy idora solixon domla ortiqxo'ayevning faoliyatidan kutilgan natijalarni olmadi domla birinchidan aksariyat vaqtini turli hududlarda istiqomat qiluvchi muxlislari taklif etgan to'y marosimlarga sarflab ikkinchi tomondan yashash manzili uzoqda ekanligi sabab qilib biriktirilgan masjidga to'laqonli ishlagani yo'q deyiladi xabarda matbuot xizmatiga ko'ra eng asosiy solixon domla o'zbekiston musulmonlar idorasi ichki mehnat tartib buyrug'ida shuningdek imom imom xatif va imom noiblarning odob axloq qoidalari va mehnat majburiyatida axborot tarqatish ma'ruza qilish masalasida yuqorida qayd etilgan talablarga rioya eta olmadi o'tgan davr ichida solixon domla ijtimoiy tarmoqlarda diniy soha vakillari maqomiga zid chiqishlari uchun bir necha bor o'zbekiston musulmonlar idorasi rahbariyati tomonidan ogohlantirib unga tegishli ko'rsatma va tavsiyalar berilgan edi solihxon domla ikki ming yigirma birinchi yilning o'zida o'zining chiqishlarida amaldagi qonun talablarigi buzgani uchun ma'muriy javobgarlikka tortilgan afsuski solixon domlaning so'ngi vaqtlarda ijtimoiy işte, tarmoqlarda tarqalgan ma'ruzalari uning yuqorida qayd etilgan ogohlantirishlardan to'g'ri xulosa chiqarmaganliklaridan dalolat bermoqda deyiladi xabarda